Shunday сварщик ishlari kerak bo'lsa, оплавка, shunday narsalar, сварка bo'yicha nov xizmatlaringiz bo'lsa, nov ishlaringiz bo'lsa, u bo'yicha ham shug'ullanadi odamlar bor. Qolib deysizlarmi? Сварщик, ishqilib сварщик ni любой turini bajaradigan ustalarimiz ham bor. Usta bor. Qo'l ko'tarib bering. Telefon nomeringizni aytib bering. 97dan Ava. 528. To'xta. Ayting. 97dan 528 Ava. 20 29. Сварщик bo'yicha любой narsani aytaverasiz. Ferma, serma, любой bir ish. Kelishib beramiz. Ha, yomon. Mana ustalarimizni ko'rdingizlar, halol narsalaringizni tuzatib kelishgan holda shu o'zlari tuzatib tayyorlab beradilar sizga. Murojaat qilaverasizlar.